Qo'shdim. 5 litrli баклажка bormi? 2,5 litrli bor ekan, 5 litrli. Qanday? 5 litrli yo'q ekan. Yo'q. 5 litrli yo'q ekan. 2,5 litrli баклажка. Hop. Hozir man доска dan ko'rsatib beray. Suvdan, Sikkan endi. suvdan to'ldirilgan holatda, suvdan to'ldirilgan bo'ladi. Onasini ham urmaydi Farhodjon, kim u onangizga? Mana. Mana ip o'tkazib, qo'toqqa, прямо qo'toqqa 2,5 talik bilan. Прямо qo'toqqa. Sen jalab meni qo'taqimda qasding yo'qmi? Kelajakka hujum. Kelajakka hujum. Sikaman lekin yutsam, senlarni ayab turuvdim. Endi sikaman. Bu gaping jalab meni yuragimga tom tomiriga yetib bordi. Yuragimga tushib bordi bu gaping. Endi sikaman. Ayt. Nim? Man qiladigan shartlarni beryapman. Ikkinchi shartim. Aming bor, sen amingga uraverasan баклажка. Bu tashaq omiga sizga yirtilib ketadi bu tashaq. Bo'ldi. Hali bu birinchisi, oson shartlar ham bor. Shoshilmaylik, maylimi? Shoshilma, men mana shu gapirgan gapingga uchun sikaman. Qo'tag'imga bilan tajovuz qilyapsan sen. Qo'taqlar qotili. Ikkinchi shartim. Ikkinchi shartim. Qo'toqqa nima, botinka krem bormi? Botinka krem yo'q, men тапочка kiyaman. Зубной паста bormi? Bor. Botinka krem bo'lmasa, блин. Qo'toqdan отпечатка olish kerak, короче. Qanday qilib отпечатка olish kerak qo'taqdan? Бля, botinka krem kerakda, bitta oq listga botinka kremni surtib, qo'toqqa yopishtirsa, отпечатка bo'ladi u. E, ammasi nomiga sizga. E, jalab, qo'tag'imni отпечатка sini nima qilasan keyin? Orqangga ilib qo'yasanmi bunday qilib? Sardor qo'tag'ini отпечатка sini. Farqi nima, biza ko'rmoqchi biza. Ha, biza ko'rmoqchi biza. Meni qo'tag'im 40 santimetr tushunga kirib chiqadi. Katta qo'tag'im. O'ta katta. Man ko'rmoqchiman, похуй. Ye. Amingni отпечатка olaman men sen, shoshilmay tur. Qilaman, onasini qilaman. Shoshilmay tur, shoshilmay tur. Xo'p, uchinchisi. Uchinchi shartim. Hop. Erlan aka, iltimos aka, Xo'p. Qayerga ketib qoldi Sulton aka? Onam sizga ishonib tashlab ketgan. Xor bo'lyapman somsalar qo'lda. Akajonim, somsalar, пирожки lar qo'lda xor bo'lib ketyapmiz. Xo'p, Sardor. xo'p. Uchinchisi. Dois bitani ko'tingiz ekranga qaragan holda раком ga turasiz. Bitta 18 plyus. Men раком ga turaman. Men раком ga turaman. Ha? Nimaga hammasi o'zim qiladigan shartlar-ku? Ammang nomiga sikaysan, o'risni qizini. Qo'toqda отпечатка olgan botinka krem yo'q, nima bilan olamiz отпечатка ni? Bo'ldi, отпечатка ni o'zgartiraman unda. Ha, o'zi yo'q bo'lsa nima? Botinka krem bo'lsa olib beraveraman. Uchga turib rasm qo'yib, orqangga ilib qo'yasan bunday холодильник chang tepasiga. Tuxum bormi? Menda yeyimli narsa yo'q. Men borib ko'chadan ovqatlanaman, restoranda ovqatlanaman. Sikorni cho'zib beradi. Mana shu uzoqdan turgan holda futbolkani mana shu yoqdan yoqib, to shu yergacha kesin, yorib kesin. Blok qilmaydimi? Uzoqdan qilasiz, 3 metr uzoqdan qilsangiz blokka ketmaysiz. Yirtib taylasam bo'lmaydi bundan ko'ra? Yo'q, yoqish kerak. Nima толк u? Yoqding nima, yoqmading nima? Baribir ham ketadi shu futbolka. Ustimga tegmasa, nima толк? Yirtib taylay bo'lmasam. Qimmat futbolka mana, bitta brend. Mana shuni yirtaman. Yo'q, yoqish kerak. Bo'lmasa o'zgartiraman. O'zgartir. Blok ketayotgan qilmaylik, blok bo'lib qolmay Mayli, blokka ketmayli. Кроссовка dami, oyoq kiyimda ikki marta suv ichasiz. Hozir Nima кроссовка sen deb men ikki marta ichishim kerak. Voy, ammang nomiga sizga. Mayli bitta. Mayli bitta. Sharting qabul, hisob. Benjamin Bonucci, gapir. Birinchi shartim 5 marta дракон. Nima u дракон? Dezodorant sepasiz, зажигалка yoqib. Blok qiladi, asalim, menga blok berayotgan shartlar bermanglar. Birinchi shartim 15, 10 marta baqirib baqirib "Benjamin Franklin сила" deydi. Ha, u ikki dunyoda ham. Ikkinchisi? Ikkinchi shartim oyog'ingiz tepada, yo'q, mani qiynaydi bu. Ikkinchi shartim O'ylab shart, men nervimga tegib qo'ysam. Sen Ikkinchi shartim, boshqa aytolmayman, chunki ikkinchi shartim ekrandan uzoqlashmagan holda 2 litr suv iching. 2 litr, voy ammasi nomiga. Xo'p, uchinchisi? Uchinchi shartim oxirigacha mana bitta go'dingiz tegi tegmas anjumani 50 marta, прям oxirigacha mana shundoq tekis. Shundoq. Anjumani. Anjumani. Suv ichaman, qabul, hisob. Shartingni beri, yalang oyoq. Shartingni ber. Zo'r gaplashing, ko'zingizga sikib qo'yaman hozir. Birinchi Uram. shart. Tizzalaysizda mandan 10 marta kechirim so'raysiz so'kkaningiz uchun. Ikkinchi shartim, зубной pastdan полница boshingizga siqasiz, полный boricha purkaysiz. Uchinchi shartim. O'zing qila olasanmi? O'zing mana sochingga shunday bir narsa qila olasanmi? Bilaman. Rakim turasiz, ko'tingizda tursigingiz bo'lmaydi, ishtonmi, shortingmi farqi, yirtib tashlaysiz. Rakim turgan holatda. Boshqa shartim yo'q. Tursigingiz bo'lmasin agar flesh.